Ommaviy axborot vositalari orqali yo'llarda piyodalar ishtirokida ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lganligi haqida ko'p eshitamiz. Ayrim haydovchilar yoki piyodalar tomonidan qoidalarning buzilishi ana shunday hodisalarni yuzaga keltirmoqda. Ushbu ko'rsatuv davomida piyodaga yo'l bermagan haydovchilar hamda qoidalarni buzayotgan piyodalar bilan suhbatlashamiz. Harakatlanib kelyapsizda, yo'l harakati qoidalarini 109-bandiga amal qilmayapsiz, ya'ni tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi mavjud shu joyda, shu joydan piyoda kesib o'tyapti. Sizni yon tomondagi bo'laklarda haydovchilar to'xtayapti, lekin siz to'xtamayapsiz. Tezligim sal katta bo'lgan, to'xtamasdim-da baribir. O'shanga harakatimni davom ettirdim. Adak abimni tan olaman. Shunday vaziyat yuzaga kelmasligi uchun demak, tezlikni me'yorda ushlash, pastlikda harakatlanish kerakmi-kan? Kerak. Yoningizda gazel harakatlanib kelyapti, to'g'risidan sifat ketyapti. Qarang, yon tomoningizdagi gazel ham to'xtadi. Yurib kelyapti-da, akajon. Avtobus ham to'xtadi. Piyoda yo'lni kesib o'tyapti. Lekin avtobusni ko'rmadim. Gazel, lekin men bilan yonma-yon kelyapti. Old tomondagi piyodani ko'rmay qolishingiz mumkin, lekin yon tomonga qarashingiz kerak-da. Transport vositasi demak, piyodaga yo'l berayotgan bo'lishi mumkin. Shuni hisobga olgan holda to'xtab, xavf yo'lligiga ishonch hosil qilgandan keyin yurishingiz kerak. 20-30 metr masofa yurishga erinchoqlik qilib, o'tish joyidan emas, belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tayotgan piyoda uning salomatligini o'ylab, qoidalarga rioya qilishga chaqirgan xodimlarga bir qancha e'tirozlar bildirdi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 194-moddasi bor. Ichki ishlar organi xodimining qonun talabini bajarmaslik. Xodim shuncha transport vositasini to'xtatdi-da, sizni chaqiryaptilar, belgilanmagan joydan kesib o'tayapsiz. Shunda ham xodimning talabiga bo'ysunmayapsiz, kelmayapsiz. Yo'q, qochib ketayotganim yo'q. Yoningizga boryapsizlar. Yo'l harakati qoidalari tartib bor. Belgilangan. Bu sizning salomatligingiz uchun xizmat qiladi. Tushunarli. Belgi bor, chiziq bor joydan o'tsangiz, o'zingiz xavfsizligingiz uchun. Men ayb ish qildim, peshqot qo'yib yubormadim. Xo'p, ispet qilmadim. Misolchini hal qil vaziyat bo'ladi. I odamlar ham misolchi mashinadan na prinsipga, misolchi peshqot yo'q joydan ham yugurib o'tib kelyapti-da onam. Nima ularga chora ko'rmayapti? Hozir mana siz kelishingizdan 5 daqiqa oldin. Xo'p, shuni xo'p, men siyomga qilish shart emas, akajon. Men profilaktika uchun. Yo'q, men kerak emas. Oga, men ayb ish qildim, iqrorman, peshqot ispet qilmadim. Haydovchiga o'xlamasin, 82-chi yil olgan, 1992 yil. Lekin qoidalarga rioya qilmaysiz. Nima yaqin yo'q, oga, qanaqasi rioya qilmaysiz? Yo'l bermadingiz mana. Yo, endi hozir endi ko'ryapsiz, o'zi situatsiyani qanaqa bo'lganini ko'rasiz. Agar shuna ketib ko'rtirib o'tib ketganda boshqa gap edi agar misolda. Ko'rmaganingiz sababi yon tomondagi transport vositalari to'xtagan. Yo'q, o'sha avtobus turmaganda, avtobus ko'rinmaganda men ko'rardim uni mana misolda. Mana sizga tushuntiryapman-da, yon tomondagi transport vositalari to'xtagan vaqtda nimaga to'xtaganligini, uni oldidan piyoda chiqish mumkinligini inobatga olish kerak har doim. Haydovchilar bilan suhbat davomida ko'pchilik tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida piyodani ko'rmay qolganligini, avtomobil tezligi yuqori bo'lganligini, to'xtashga ulgurmaganligini, shoshganligi sabab to'xtamaganligini bildirib o'tdi. Piyodani ko'rmadim, aka. Men boshqa to'xtaganini ko'rdim-da, piyodani ko'rmadim. Aynan ko'chdim-da. Joyga e'tiborli bo'ling, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashganda, yon tomondagi transportlar to'xtagan vaqtda to'xtash kerak. Yo'ldan o'sha piyodalar o'tish joyidan piyoda o'tayotgan bo'lishi mumkin. Ayrim piyodalar ham qoidalarni chetlab o'tishi, 1 yoki 2 daqiqa vaqtni tejash uchun belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tishi oxiri yaxshi yakun topmaydigan ko'ngilsiz hodisalarga sabab bo'lmoqda. Yer ustidan o'tish mo'ljallanmagan, xavfli bo'lganligi uchun yer ostidan o'tish tashkil qilingan. Sizlar uchun taqiqlovchi belgi o'rnatilgan, lekin mana o'zingiz boshchiligingizda qoidani buzib o'tyapsiz. Uzr, kechirasiz. Boshqa tarafdan shuncha targ'ibot qilinyapti. Aynan mana o'qituvchi ekansiz, sizning ortingizda bular ham ergashyapti. Meros yo'liga tushishga oyog'im ortib ketgancha o'ta qolaylik degandim. Demak, oyog'ingiz og'rigancha meros yo'liga tushmaysiz. Tushmaysiz. Sabab shu. Lekin o'zingiz salomatligingizni boshqalar kimdan xavfli qo'yish ham yaxshimasdi. To'ppa to'g'ri gapingiz, to'g'ri. Boshqa tarbiya. Narigi tomonda yerosti o'tish joyi bor, bilasizmi? Yo'q, bilmasdim. Uchinchi, endi birinchi marta o'tyapman. Birinchi marta o'tyapsiz. Yerosti o'tish joyi borligini bilmaysiz. Yo'q. Taqlovchi belgilar ko'rdingizmi? Mana piyodalar uchun taqlidi belgisi bor. Birinchi marta. Narigi tomonda ham o'rnatilgan. Bu tarafdan ahamiyat ham bermadingiz. Hozir belgilanmagan joydan kesib o'tyapsiz-da, yana qoidabuzarlik ustiga qoidabuzarlik qilyapsiz. Yo'q, men qizil anaqa yonganiga kesib o'tish vaqtida qo'l telefondan ham foydalanyapsiz ustiga. Yo, ostida yonganiga o'shani qaradim, avtomobil to'xtadi. Lekin mana bu yerda yer osti o'tish joyi bor, bilasizmi? Ha, bilaman. Bilib turib yer ustidan o'tyapsiz-da, taqiqlovchi belgilar bor, yer ustidan o'tmasin. Mana uzoqroqda, o'shanga yaqinroq joydan qat'iy. Qancha uzoqlikda masalan?
Masalan tunelga tushish kerak, yana qaytib chiqib, yana bu yoqqa kelish kerak. Qancha ko'p vaqtingiz ketadi? Shu yo'lni sizdan kesib o'tgandan ko'ra qancha ko'p vaqt ketishi mumkin? Bilmadim, g'ideta 2-3 minut ketadi. 2-3 daqiqa sizning hayotingizdan afzalmi yoki qanaqadir? Yo'q, o'z salomatligingizga befarqmisiz? Yo'q, unaqa emas. Faqat ana qaradim, qizil yongan ekan, mashina to'xtagan ekan. Bu yerda siz yo'lni kesib o'tyapsiz, haydovchilar uchun majburiyat belgilanmagan, chunki piyodalar o'tish joyi mavjud emas. Piyodalarni harakatni taqiqlovchi belgilar o'rnatilgan faqat. Men piyoda ko'rgan ekanman. Piyoda ko'rmadim-da o'shani. Yo'lning narigi tomonida bor. Siz yo'lni kesib o'tishingizdan oldin. E'tibor bermagansiz, qaramagansiz. Belgilanmagan joydan o'tyapsiz. Uning ustiga quloqchin bilan o'tyapsiz. Qarab keling. Narigi tomonda yer osti o'tish joyi bor, bilasizmi? Bilmayman-da. Xabaringiz yo'q. Sizni yo'lni kesib o'tishdan oldin piyodalar harakatini taqiqlovchi belgi o'rnatilgan. Ko'rdingizmi? Ko'rib turib kesib o'tyapsiz. Nima deysiz? Shoshayotganingiz. Shoshayotganingiz, demak shoshayotganligingiz sabab hozir. O'z salomatligingizni o'zingiz o'ylasangiz, o'zingiz yaxshi yur. Hech kimga xalaqit berganim yo'q. Quloqchinlar, quloqchinlar. Qarab kelyapman. Eshitmay qolish. Yo'q, unchalik baland emas, xohlasangiz eshitib ko'ring, rasapas. Rasapas. Yo'lni kesayotgan vaqtda musiqa bilan eshitib kelyapsiz. O'z salomatligingiz o'zingizga kerak emasmi? Kerak. O'zim boshqa qaytarilmaydi. Harakat qatnashchilari bilan suhbat davomida qoidalarni chetlab o'tishga asosan shoshqaloqlik va e'tiborsizlik sabab bo'lganligi ko'p bora ta'kidlandi. Bir necha daqiqani tejash ortidan shirin hayot, ko'p rejalarga to'la bo'lgan umr nihoyasiga yetish mumkinligi haqida ham o'ylab ko'raylik. O'z salomatligimizni o'zimiz asraylik, aziz yurtdoshlar.